Assalomu alaykum. Mana bugun biz varaq somsa tayyorlaymiz. Unga kerak bo'ladi xamiriga 600 gram un, 1 kosa suv, 1,5 choy qoshiqda tuz, margarin kerak bo'ladi. Nachinkasiga esa 2 dona piyoz, 2 kartoshka, 250 gram qiyma va ziravorlardan 1 choy qoshiqda zira, 1 choy qoshiqda kashnich, 1 choy qoshiqda tuz va yarim choy qoshiq murch kerak bo'ladi. Qo'shimiz uchun yog' kerak bo'ladi. Endi hozir birinchi bo'lib ishni kartoshkani qaynatishga qo'yamiz va qiymani tayyorlab olamiz. Kartoshkalarimizni bo'laklik bo'lib olib, idishimizga suv solib, tuzli suvga solib, pyuremizni qaynatib tayyorlab olamiz kartoshkamizni. Mana piyozni to'g'rab oldik, endi hozir qiymamizni tayyorlaymiz. Mana piyoz soldik, ustiga qiymani solib, ziravorlarni solib, yaxshilab buni hammasini aralashtirib olamiz va yog' solib, yarim cho'mich yog' skоворodkaga qiymamizni qovuramiz. Mana skоворodkamizga yarim cho'mich yog' soldik, endi qiymani solamiz. Mana buni endi 2-3 marta yaxshilab qovuramiz, aralashtirib, past qilib qopqog'ini yopib qo'yamiz. Bu yerda kartoshkamiz qaynayapti. Mana 2-3 minut qovurdik, endi qopqog'ini yopib qo'yamiz. Past qilib. Mana dimlab qo'ydik. Mana uni elidan chiqarib oldik. Bu yerda bitta kosa suvga 1,5 choy qoshiqda tuz solib aralashtirib oldik. Endi oddiy xamir qoramiz. Mana xamir tayyor. Buni endi ustiga streç qilib qo'yamiz. Qiymamizni ora-orada ko'lab turamiz. Pishiga ozgina qoldi. Tuzlarini ko'rib to'g'lab qo'yamiz. Kartoshkaga ham tuz solganmiz, uni ham tuzlarini ko'ramiz. Mana kartoshkamiz ham tayyor. Ozgina ortiqcha suvlarini to'kdashab, yaxshilab mayingina pyure qilib olamiz. Bu yerda qiymamiz ham tayyor bo'ldi, o'chirib qo'ydik. Mana pyure qilib oldik, mayingina pyure bo'ldi. Endi buni ustiga qiyma solib yaxshilab aralashtiramiz. Mana nachinkamiz tayyor bo'ldi. Xamirimizni ham bunaqa katta qilib yoyib olamiz. Xuddi bu somsa xamiriga o'xshab, endi bunga margarinimizni, eritilgan margarin boyigini yarmisini ishlatyapman. 100 gramni eritib, o'shani surib, aylantirib chiqamiz, o'rab-o'rab. Mana margarinlarni surib, o'rab chiqamiz. Xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi buni paketga kiyg'izib, yarim soat xolodilnikka qo'yib qo'yamiz sindirish uchun yana. Mana xamirlarimizni hammasini somsadan so'ng kattaroq qilib kesib, shunaqa bir-biriga mana shunday bostirib qo'yamiz. Endi hozir hamma xamirlarimizni shunaqa qilib kesib chiqamiz. Mana xamirimizni hammasini tayyorlab oldik. Endi buni yoyishni boshlaymiz. Xamirimizni mana shunaqa qilib tepadan pastga bu tarafiga qaratib yoyib olamiz. Shunda mana qavatlar hammasi ochiladi, chiroyli bo'lib. Katta yupqa qilib yoyamiz xamirni. Mana o'rtadan chetga qarab xamir yoyganimizda shunaqa qavatlar chiroyli bo'lib ochiladi. Yupqa qilib yoyib olamiz. Kattaroq bo'ladi xamirimiz. Somsadan katta xamir bo'ladi. Yoygan xamirlarimizni ustini albatta yopib qo'yib turamiz sochiqda. Mana podlivamizdan o'rtasiga solamiz. Buni bir tarafini ikkinchi tarafiga olib borib, keyin chetini varaq kesadiganda kesib chiqamiz. Chetidan juda ham ingichka qilib kesib chiqamiz. Chetidan uncha ko'p qoldirmaymiz. Mana shunaqa qilib kesib chiqamiz. Mana shunaqa chiroyli bo'lib chiqadi. O'rta olovda ikkiyon qip-qiziq qilib pishirib olamiz. Mana xamirlar shunaqa g'ovoy bo'lib, zo'r bo'lib, shirin bo'lib chiqadi. Juda ham mazali, kumir xamirlari, ichidagi qiymalari ham juda ham mazali bo'lib chiqadi. Agarda retsept yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda g'oyibona uchrashguncha. Fikringizni kommentariyada kutib qolaman. Albatta kommentariyalarning hammasini o'qiyman. Bu men uchun juda ham qiziq.